Hammaga salom bolalar. Bugungi videoda mana shunaqa yashaymiz. Ketdik. Короче, так. Ketdik. Toshmat aka jalagi. Ana qishlog'i Kut. Yoki qaramang, bilimno. Man gapirmaydigan bo'lib ketdim. Ketdik. Men oddiy sotuvchiman. Shu ant ishlayman. Oley, mening nog'im qotyapti. Nonlarimni sotishim kerak. Lekin bugun odam yo'q o'shanga. Bugun mer kelardi. Men больницаga chiqib qolibdi, ko'rib keldim. Mana yerda kimdir uyi. Yo'q, ideyani qara. O'tdan eshik, o'tdan boqchi. Qaysi odam geniy bo'lgan. Hamma qara. Men oldingi video mana meni qaniydi o'zi uy. Narigi tarafda emasmidi? Ha, mana. Ha, mana. Mana shu yerda hozir bu yerda Jamol yotadi. Bu yerda Iqbol yotadi, Iqbol. Ham yerda Toshmurod yashaydi. Ijarachimiz. Ham yerda men yashayman. Bir kuni birinchi qismda ko'rsanglar, mana men ana sandiqqa sizga deb yozib qo'yib, sandiq ichida qanaqadir ko'p pullar bor ekan, bir stakka iPhone 18 oldim. Bu stek bilan oldim, yarim stakka. Yarim stak. Qalaysiz, Bobomurod? Qanday Jo'g'a qandaysan? Qanday? Yaxshi. Gapirmasangiz bo'ldi, yaxshi. Xayr. Nima ko'rding? Ha, onang. Ay, so'kinmang, videoni. Короче, mana oldim mer. Mer mana yashaydi, mana. Mer mana yerda yashaydi, mana. Ha, yerda yashaydi. Mana shu yerda mer yashardi. Mana ovqatlari.